Mana men Rossiya davlatida ayollarga sharoit qilib berganman. Qilib bermasangiz ham bo'lmaydi-da. Har ikkinchi bolani tuqqan ayolga mana men 10 ming dollar pul beraman. Rus ayollar tug'maman deydi, tovba. Tug'sa figurasi buzilib ketarmish. Pul bor. Mukofot bor. O'zbek ayollarga qoyil qolaman-da men. Paqillatib tug'adi oldi orqasiga qaramasdan, pul ham so'ramaydi. Alkash yerdan kaltaga miydi sho'rlik. O'zbek ayollarining zo'rligi uchun men ham o'zbekona tarbiya ko'rgan Alinaxonga uylandim. Peshanada paqillatib tug'yap, lekin u ham pul so'ramaydi. O'zbek ayollari juda sabrli, matonatli, go'zal, qo'li gul.